Bular bir oy bo'ldi. Mana bular bir oylik jo'jalar, lekin bir oydan oshgandek ko'rinadi. Aslida birinchi число da chiqqan jo'jalar. Mana bu qara jo'jalar boyagi avstralorlarning jo'jalari. Mana har xil порода jo'jalarimiz bor. Katta-katta домашний tovuqlar jo'jasi ham bor. Разнообразный вид lari. Qizil, sariq, jigar, kulrang, har xil ranglik. Bu yerdan boyagi avstralorplardan ozroq bor, legorn bor va adlerlarimiz bor. Tepa etajda dominantlar bor, ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bular dominant red va dominant Sussex. Shunaqa jo'jalar bor. Свет o'chirsam, наверное, yaxshi ko'rinsa kerak. Mana bular dominantlar.